Yo, WhatsApp nega bolalar do'stlar, sizlar bilan yana men Said Craft bolalar. Bugungi videorolikimizda biz Jumanazar bilan One Block'da survival qilib qolamiz. 100 kun. Mana bu yerda ko'rib turishingiz mumkin. Day 2 deb qo'ygan. Albatta 2 kun yashab qo'ydik. Alda yotibdi. Yo'q, vaqt kirdingiz. Ikki deb aldab qo'yibdi. Salmash yo'q seni. Qandaysizlar ey? Rahmat, Ozodbek negadir yozib ketinglar. Yo'q bo'lsa. Bechorani qo'yma. Sindir, qochib tur, men sindiraman. Sen kattalashtiray. 100 kun yashaymiz. 20 ta qism bola. Qochib tursang, o'zi hamma blok sen olyapsan. Qochib turgin. Sen suril, yo'qol. Ha, onang. Hamma blokda olyapman. Bitta blok oldim. It won't be dirt only. Animals will also appear. Voy, mol tushib ketdimi? Voy, do'stlar. Mol bekardan bekarga ketdi. And some chests. Oo, bu nima bor ekan? Suvni ber. Men uni tovuqni To'g'ri, sandiqqa qo'y. Deb yo'qotib qo'y. Qo'ydim. Men olaman, keyin qo'yaman. Ha. Oldim. Qo'ydim. Sandiqqa qochsinlar. Meni qara, qanaqadir mexanizm bor. Qara, qo'limga qara. Nima bo'la u? Bilmayman. Kallani almashtirib qo'ygich emasmi? Minecraftda yo'q narsa. Kattalashtirib keyin bilamiz nimaligini. Xullas, realistik one block. Ozgina Each stage will be longer than the previous one. Bu nima ekan? Nima ekan? Kallam tushib ketdi. Jumanazar fell out of the world. Pastda narsa yo'q-ku, dabba. Toshni qo'lda sindiramiz endi. Sindirishga hech narsam yo'q. Sandiqmi? Sandiq sindirasiz. Tackle 10 different Qochib biomes. turgin. Tackle 10 different biomes. Qorimiz va qovoq. Qovoq bilan. U daraxt. Menga ber narsasini. Qoch! Men qochay. Saytbol, qoch! Daraxt olib qo'yibsan, qochgin. Qoch, uraveraman daraxt tashi. Sen bilan o'ynagandan odam zerikib ketadi. Daraxt tasha, qara qochib yurishdi qara. To'g'ri, qoch desam, вообще qochib ketasan. Daraxt tasha desam, tasha olmaydi. Bosildi. Ha, bosildi, bosildi. Yon qo'ydim. Ha, o'la. Tashlashni bilmaydi u. Tasha. Hozir tashlayman. Pastga tashaversin. Buning farqi yo'q. Qoch, yo'qoldi sen. Ey, qochda sen. Voy. Yo'qol. Tur, yo'qol. Mana tushdi. Voy, onasi yo'qol. Sen urib bo'lmas ekan. Urib bo'lmaydi. Ya, do'stlar, bu hid qiladimi deyman. Qanday kalla oldim? Ma, ol. Oldingmi? Oldim. Quri. Tush yo'qol boshqa. Umuman kelmay oldimga. Congratulations, you finished the tutorial. Yangi narsalar bo'ladi. Yerni ber, zaypal qilma odamni. Ha? Enang yeri, tasha yerni. To'xta, Kuchaydik. O ana. Stage 1, plains. Duration 100 blocks. Blocks, dirt, grass, stone, oak wood, flowers, seeds, pumpkins, clay, mobs, cows, pigs, sheep and chickens. Objective, provide basic resources such as food and wood for a simple start. O verstak. Qara, verstak boshqacha ekan. Qoch. Ichida arra-parra bormi? Qochgin. Qo'yin. O'pala. Ichida arra bor ekan. Tosh bor, bolta bor. Texnologiya. Oo, bu yerda yangilanibdi. Haqiqiy Minecraft o'xshab qolibdi. Haqiqiy Minecraft, realistik bo'lib qolgan. Buni olib qo'ysam menda emas ayb. Qochib tur, qara, atin tiqilib olganda. Bekor kattalashtirmayapsan, yer olyapsan. Menda emas. Kattalashtir, Jumanazar, hozir mob chiqadi. Biz 100 kunda qilsin, men senga gapiraverib og'zim og'rib ketadi-yu. Do'stlar, sizlar like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Kattalashtir, buzma. Kattalashtirdim-ku. Qoch daraxt olib Quloq qo'ysin. bilan kattalashtirsam bo'ladimi? Ha, daraxt olib qo'ying. Ha? Quloq bilan katta. Yo'q, men olman. Qovoq bilan kattalashtirma. Bir narsa yasaymiz. Nima? Ha, bo'pti, bo'pti, hech narsa qilmaydi. Menda ham bor qovoq. Ha, kattalashtiraver. Yana bitta qovog'im bor. Hech narsa qilmaydi. Kattalashtir, bo'pti. Iloji boricha katta bo'lishi kerak. Ma, qansin? Men senga blok tashlab beraman. Sal buyog'ga. Ma. Oh, kattalashtir. O, молодец. Qochib tur. Qochib tur, qochib tur. Qovoq. Bitta yetmayapti kattalashtir. Xullas do'stlar, hozir Jumanazar bilan yana birga kattalashtirmoqchimiz. Clay ball nima degan? Nima? Buni. U kerak emas. Xullas, hozir men yog'ochga aylantirib Ama yesa bo'lmaydi. kattalashtirmoqchiman. Yo'q, bularni qara. Bu nima? Shu inkubator. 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 Yo'q, o'qishingga ham sen. Menga ber, loy ber, kattalashtiraman yana. Men senga yog'och, ikkita yog'och bor ekan menda. Mana qara, bitta stimulant. Inventarga kirib, non bosib, otib berasan. Uchta stimulant. Oldingmi? Rahmat. Yog'ochni menga, toshni menga beradi. Men unga loyni berib kattalashtiradi. U sindirib beradi. Ber. Olay, sen olasan. U cho'chqa, uraver. Cho'chqa harom. Qoch daraxtga yana. Men loy beraman, men loy beraman. Ber menga. Bor, kattalashtir. 4 loyim bor. 4ta qo'yim bor. Loy. Ha, qo'y deb eshitdim. Do'stlar, hali biz inventarimdagi narsani tekshirib ko'ramiz. Nimaligiga qiziqayapman. Biza kattalashtirib qo'yish kerak. Yana ikkita ber. Nima? U daraxt. Loy ber. Has. Ha, daraxt. U U yana bitta narsa topdim. U loyni men olay. Lava menga. Gullarda tosh ayani qilsak bo'ladi. Nima edi? Toshni ko'paytiraman. Nima edi? Menga loyim bor. Xullas, o'sha narsa qilamiz hozir. Afternoon nima degan? Afternoon. Abid degan. Biz abid yanamiz hozir. Ital. Lekin ovqatimiz filonta emas. Qani loy. Mana oldim. Uyda bir tegan. Eng qizig'i mana bu qara, yanta chiqdi. Bu o'li nima bo'la u? Menga tashlaychi. Gold Steve. Kecha qo'yib ko'raylikchi. Nima ekan? U nima bu? Kofe ishlab chiqaradi. Bu o'yinchoqmi? Qara. Qara. Sindirchi. Sindirma, tushmay qolsa. Tushadi. Continuous. Continuous. Oh, menga nima o'zgarish kirdi? Bu ham bo'lmadi. Daraxt tasha. Kuchayik tezroq. Sizlar obuna bo'lib like bosinglar, chunki 50 taga juda oz. Ketdi. Oh, mol bor. Asta tushib ketmasin, ko'paytiramiz. Asta. Asta itar. Bu tarafga. Kattalashtir, bloging bor-ku. Ikkita daraxtim bor. O'tdim hozir. Men kattalashtirib beraman. Loying bor-ku sening o'zing. O'ldirib tashlab. Bu qayta kattalashtirasiz? Buni qayta tasha. Yomta chiqadi hozir. Tasha daraxt. Sen urib bo'lmas ekan. Qoch o'zing. O'zing qoch, o'tirib olgansan. Tur. Qoch o'zing. Oldingchi. Voy, qochi. Sen bilan o'ynash azobiston. Bo'ldi. Menga bitta loy ber. Yo menga kirib yasab ber. Ikkalasidan bittasini qil bitta. Qilmayman, qoch. Urvar. Tez harom. Bormi? Ko'rsa ko'paytiramiz. Bu ham chiqdimi? U kattalashtirish kerak. Menga ham bitta narsa ber. Men ana bu loyda. Mana bitta loy. Mana bitta loy. Daraxt xarob bo'lgan. Urib bo'lmaydimi? Qo'g'irchoqni sindirib oling. Qoch. Qarang, qo'g'irchoqni oldim. Menga ikkalasi. Bor yo'qol. Narsasi berdi sen. Men, daraxtda bo'la qo'yasan. Olmadim. Olmadim. Nima? Bitta molimiz yo'q. Nimaga? Nima qildi? Bilmayman. Inangga tiqding. Nima qildi? Ayt. Yo'q bitta mol. Aytibman. Men qayerdan bilay? O'lib qolganimiz kerak-da. Sen o'ldirgansan. Sen o'ldirgansan. Urib bo'lmayapti, qoch. Mana blok tashlayman, pol blok. 60 ta. Ha, kattalashtir. Qo'lni tushirib yuborsang, men seni tushirib yuboraman. Mol. Tur yo'qol. Ko'paytirmaymiz bularni. Sen tushirding. Sen tushirding, hammasiga sen aybdorsan. Aybdor Jumanazar. Ayb Jumanazarda. O tovuq как раз. Tovuq o'ldirib, go'shtini olib qo'yib. Menga 3 kunga. Kech tushyapti. Uchinchi kunga o'tamiz. Uchinchi kunga o'tib ketib qolaman. U yana bitta chiqdi. Nima bor ekan ichida? Loypoy yo'qmi? Loypoy, moy, shoy, oy yo'q. Jumanazar, ma, ma, ma. Ma. Nima bor? Qo'g'irchoqlar kolleksiyasini to'playmiz. Voy. Uchta bo'ldi menda. Uyimizga qo'g'irchoqlar keladi. O, ikkinchi kun boshlandi. Qaytib ikkinchi, uchinchi kun boshlanadi. Bu teskari sanab qilmasin. U ana ertaga. Hech buni inqilob farqi yo'q ekan bu yerda. Hammasi bir. Ha. Eng qizig'i, men kattalashtiryapman. Bizni kattaligimiz. Yo, endi ham kattalashtir, nari tarafga ham. Faqat bu tarafga kattalashtir. Eng qiziq, quyosh qara, kallanib turibdi. Daraxt qildingmi? Ha, bitta daraxt ekib qo'ydim. Qoch, kattalashtir. Hozir jinni olib qol. Mashinik. Go'shtini olib qo'y. Voy, go'shtni beraman. Bunaqa qo'yxo'r odamni ko'rmaganman. Aytma, olsang, ha? Beraman deb tanishmi? Nay. Kechqurun bo'ldi. Oh, neysan shu? Numri. Ha? Yaxshi ekan. Olsin. Nima xunuk a? Qanisan sen? Sen urib bo'lmayapti-da borku, urgim kelyapti shunday. Nega ursang urmaysan? Yo'q, bo'lmayapti, meni urib ko'r. Yediraman. Ur. I, Petr, o, yangilanish. Yangilanish bo'ladi hozir. Toshga kuchayamiz endi. Polli tosh chiqadi. Qoch, yo'qol sen, gapirma menga. Короче, men O, yangilandi. Stage 2, forest. Endi itlar Duration chiqadi. 150 blocks. Blocks, oak wood, birch wood, stone, coral, gravel, ferns, mobs, bats, cows, foxes and wolves. Objective, introduce more variety of wood and stone blocks to start creating tools and shelter. Aka, birinchi qism tugatib berak. 13 minut bo'pti akalar. Xullas, birinchi qism tugadi va 3 kunda tugatdik. Albatta, Kechqurungi ikkinchi kunda. hamma qismlarni tushib qo'yib beraveramiz. Ko'p qism qilamiz hali. Sizlar bilan Saidcraft va Jumanazar bo'ldi. Hammanglarga xayr do'stlar, sizlar bilan Saidcraft edi. Mana shu videodan keyin 50 ta obunachi bo'lsam, birato'lasiga 2 ta video qo'yib beraman. Chunki yana bitta video ideyasi turibdi menda hozir. Hozir sizlar obuna bo'lib turinglar. 50 ta bo'laman, juda yaqin qoldi, 40 ta bo'ldim. Короче, yana ko'paytirishga boshlaymiz. Ko'paytirish. Video tugadi.